Bismillah, alhamdulillahi robbil alamin. Mana qaranglar. Bu Ka'bani maqomdoshi. Mana bu suv anaqani ko'ryapsizmi, simmi? Tilladan deyishadi. Allohu alam. Mana. Kelib ko'rsangiz bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Mana Ka'bani oldiga tepasiga borib usholmaysiz-u, lekin bu yerda ushlasangiz bo'ladi. Endi Ka'bani mana bu tepasiga yozuvlari, har bitta qirradagi. Ko'pchilikning uyida turadi. Bular juda qimmat. 800 ming dollar atrofida menimcha. Lekin aynan mana shu maqomdoshini materialidan, mana bu materialidan hozir sotadi bu. Xohlasanglar olsanglar bo'ladi. Hozir ko'rsatadi, keyin mushkambari bor. Kirganinglarda hid urdi-yu, Ka'bani hidi o'zi, Hajar Asvad toshniki. Endi vallohu alam, men ko'rmaganman. Bu Ka'bani ustidan yechib olganmi, yechmaganmi, maqomdoshi deyishadi, vallohu alam, lekin bu sertifikatini ko'rsatadi o'sha qaysidir yillikini deb. Agar xohlasanglar olinglar, xohlamasanglar olmaysizlar. Lekin o'zinglarga ilm bo'lishi uchun tushuntiraman. Habibi, aynan Bizga yozuvsiz emas. Ha, hozir ko'rsataman yozuvsizini. Qaranglar. Hozir o'shani ko'rsatadi. Aynan o'sha Ka'baga qo'yilgan birga bir materiali. Bu Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ravzalariga yopiladigani. Bu o'shani to'rt to'rtburchak qilib yopiladigani. Kesva. Ha, bu mana kesva bu. Mana. Mana shu 300 real. Turishimi? Ha. Vallohu alam, men bilmayman. Mana isbot uchun sertifikat. Mana qarang. Bu o'sha kesva bo'lsa, buni kesvasini litsenziyasi mana. Nechinchi yildir qilingani mana. Mana. Endi men ko'rmaganman. Mana bu qizilin sertifikati. Men ko'rmaganman, lekin maqomdoshi deb hisoblaylik. Ja muqaddas sanamaysizda. Просто mana shuni olasiz. 8 ga bo'lsangiz ham bo'ladi. Necha puldan tushadi 8 ga? 35 realdan tushsa kerak. 100 ga borib, masjidni o'zida mushkambarini sepib beradi Ka'banikini. Tamom. Mana qo'limga o'tdi, tamom. Ketmaydi uncha munchaga. Bundoq ko'ringlar deb uzatinglar. Mana bu ravzaga qilinadigan, mana ko'ring. Hozir bilib beraman buni. Zo'r hidini qarang. Mana yashil bu yoqda. Mana yashil. Yaxshi. Xohlasanglar olinglar, xohlasanglar yo'q. Ha, mushkambar. Mana bu mushkambar, mana shu mushkambari. Hajar Asvad toshga mana shu 50 real turadi. Mana shu hid bor-ku hozirgi. Originalida bu. Buni o, nima berdi? O, buyuk, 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 buyuk. Mana shu, mana originali. O'shani maydalab sotadi bu. Shu. Buni kesib olganga undan qo'shib beradimi? Kesib olayotganda yo'q, qo'shmaydi. Buni alohida olasiz. Ha. Unisi nechi pul bo'ladi? Hozir aytaman.